Assalomu alaykum, bizning hurmatli obunachilarimiz. Yana bir onlayn tabriklarimizni boshlab oldik. Hozirda Val akaning 39 yoshlari bilan oilalari nomidan muborak bo'lsin. Kuzatishda davom eting. Понедельник или среду, мне без разницы, приеду, потому что день особый на табло календаря. Хоть на Мазде, хоть на Порше, хоть на Жигули до Польши, ничего не надо больше, просто быть возле тебя. Ничего не надо больше, просто быть возле тебя. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Я не Пушкин, не Есенин, я стихами не умею. Я могу лишь по-простому, но от сердца пожелать счастья, радости, здоровья, дачу где-то в Подмосковье, чтобы на твоем столетии вновь могли позажигать, чтобы на твоем столетии все могли позажигать. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. С днем рождения льются поздравления. Здесь сегодня кайф и танцы без ограничения. С днем рождения, для тебя пою на сцене я. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Ты с годами только лучше, в этом нет сомнения. Да, ты с годами только лучше. С днем рождения. Сегодня вы гон тугулян кунингиз экан. Сизни тугулян кунингиз билан кимни номидан табриклаймиз деб ойлайсиз? Yana oilangiz nomidan, farzandlaringiz, ota-onangiz, rafiqangiz nomidan sizni bugun tabriklab muborakbod etamiz. Adashmasam, endi 25 ga kirdingiz aka? Yo'q, 39 yoshingiz bilan sizni chin dildan o'z jamoamiz nomidan, oila a'zolaringiz nomidan muborakbod etamiz. Mana shunday yoshlarni ko'pini ko'ring, hech ishdan charchamang. Sizga sog'lik, salomatlik, ishlaringizga omad. Doimo yurgan yo'llaringiz ravon bo'lishini tilab qolamiz. Siz uchun oila a'zolaringiz nomidan she'rimiz bor, ruxsat berasizmi o'qib berishga? Mayli, mayli. Ko'kka parvoz qilgan qush misol. Siz doimo baxtga intilib yashang. Baxtdan bir qasr qurib, unda muhabbatga ko'milib yashang. Olamni bezovchi oppoq qor misol. Orzularingiz ham ro'yobga chiqsin. Hayotingiz esa asaldek shirin.
Tom Dick Munavvar va Nurafshon bo'lsin. Tark etmasin sizni shodlik va quvonch. Hayotingiz doim nurlarga to'lsin. Hamroh bo'lsin sizga mehr va ishonch. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Hozir endi siz uchun atalgan bizning Ahmad Sherbek siz uchun atalgan qo'shiqlarni ijro etib beradi. Agar ruxsatingiz bilan. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Marjon aka bugungi tavallud ayyomingiz bilan tabriklayman. Siz bilan turmush qurgandan hech ham afsuslanmaganini, bu hayotda yo'limiz yanada ko'proq yashashimiz uchun, baxtli bo'lishimiz uchun
doimo mani baxtimga sog' omon bo'lsinlar deb qolgandilar. Farzandlaringiz, ota-onangiz sizni chizildan yaxshi ko'rar ekanlar. Sizga eng samimiy, eng yaxshi, eng ezgu tilaklarni tilab qoldilar. Baxt iqbol doim yor bo'lsin. Yurgan yo'llaringiz gullarga to'lsin. Omadingiz ko'rib ko'zlar quvonsin. Tug'ilgan kuningiz muborak bo'lsin. Sizning farzandingiz aytishicha dunyodagi eng yaxshi otalardan biri bu mana otam. Chunki men aytgan narsani doimo muhayyo qilib berganlar. O'zi kiymasa-da, o'zi yemasa-da men uchun topib, men uchun yedirganlar deb aytgan so'zlarni biz bilan suhbat davomida buni eshitgandik. Sizni shunday tug'ilgan kuningiz yana bir bor muborakbod etamiz. Biz o'z jamoamiz, oila a'zolaringiz, jufti halolingiz, ota-onangiz, farzandlaringiz nomidan yana bir bor tabriklaymiz. Keling, ikkalamiz o'rin almashamiz. Endi siz ozroq samimiy tilaklaringiz, o'zingizning fikringizni aytasiz, biz esa tinglaymiz. Yaman gapirmayman. Men tabriklaganlarni hammasini men tabriklayman. Baxtingiz sog' bo'lsin, salomat bo'lsin. Ertaga mening xotinim tug'ilgan kuni, turmush o'rtog'im ertaga tug'ilgan kuni. Mana tabriklayman. Onlaynimiz bu juvi tabriklayman, yo'lda turib. Aha. Rahmat sizga. Rahmat sizga samimiy tilaklaringiz uchun. Agar noylapamiz yoningizda bo'lsa, u kishi uchun ham atalgan bitta she'rimiz bor edi. Ertangi tug'ilgan kunlari bilan bugundan tabriklamoqchi edim. Assalomu alaykum. Ertangi tug'ilgan kunlaringiz bilan chin qalbimizdan jamoamiz, oila a'zolaringiz nomidan muborakbod etamiz. Opajon, siz uchun farzandingiz nomidan bir she'rimiz bordi, maylimi o'qib bersam. Chiroyingiz gullar nasidan. Go'zallarning naqshisiz ona, qolishmaysiz bahor faslidan. Siz hammadan yaxshisiz ona. Borligingiz baxtimdan darak. So'zingizdan sevinar yurak. Ming yaxshilar menga ne kerak? Siz hammadan yaxshisiz. Yaxshisiz ona. Diğer isteklerini siz uchun farzandlaringiz nomidan bildirib qoldilar. Ikkalaringizni ham bugungi tug'ilgan kunlaringiz muborak bo'lsin. Sizniki ertaga bo'lsa-da, biz sizni bugun tabrikladik. Yana bir bor yuzlarga kirib yuringizlar. Baxtning eng zo'rlariga erishib, doimo omadli, saodatli yurishlaringizni tilab qolamiz. Biz o'z jamoamiz nomidan sizlarni yana bir bor muborakbod etamiz. Ничего не надо больше. Просто быть возле тебя. Ничего не надо больше. Просто быть возле тебя.